toifadagi mashinalar tomoshasi. Ko'chada bolalar to'planishdi. Nimalar bo'lyapti o'zi? Menga ham bering. Diqqat. Hammani sirk tomoshasiga taklif etaman. Ha, yana bitta. Rahmat. Bu nima haqda? Mana. Ha. Oling, marhamat. Bu yerda odamlar to'planishgan. Ha? Tayyo. Ha? Biz tanishmizmi? Bu men. Ko'z boylag'i Joy. Ha? Ah, mazza. Ah, bu kiyimda juda ham isib ketdim. Lekin, nima uchun masxaravoz kiyimidasan? Ah, keyingi haftada men sirk tomoshasini ko'rsataman. Men uni reklama qilyapman. Tadam, Joyning sehrli tomoshasi. Qoyil, Joyning tomoshasi ajoyib. Juda ham qiziqarli bo'ladi. Sen ham kel. Ha, albatta. Bo'pti, men endi ketishim kerak. Omadingni bersin. Rahmat. Endi bo'ldi. Tayyorlanish kerak. A? Eshitaman. Sirk direktori, salom. Nima? Artist jarohatlandi. U qachon kela oladi? Nima? Bir oydan keyin? Nima qilsam ekan? Hammaga aytib qo'yganman. Bo'ldi, endi tanaffus. Xo'p. Tinmay ishlash jonimga tegdi. Balki o'ynarmiz. O'ynaymiz? Mana bundaymi? Men ham xohlayman. Mana. Endi hamma meni yolg'onchi deb o'ylaydi. Oppa! Oppa! Qoyil! Salom! Ko'z boylog'i Joy? Sen bu yerga nimaga kelding? Bolalar, sirkda chiqishni xohlamaysizmi? Nima haqida gapiryapsan? Iqtidoringiz zo'r ekan. Zo'r tomosha ko'rsatamiz. Iqtidorlimiz? Rostdanmi? Rozi bo'ling. Juda ham ajoyib bo'ladi. Yomon eshitilmayapti. Xo'sh, sinab ko'ramizmi? Nima deysiz? Biz tayyormiz. Ajoyib. Ertadan tayyorgarlikni boshlaymiz. Xo'p. La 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 la. Salom. Tayyo. Erta tongdan qayoqqa otlandingiz? Faqat hech kimga aytib qo'yma. Biz sirkda tomosha ko'rsatish uchun ketyapmiz. Tomoshaga chiqish? Qoyil, Joyin tomoshasidami? Ha, aynan o'sha yerda. U bizni iqtidorli dedi. Qoyil, ajoyib-ku. Biz do'stlar bilan albatta kelamiz. Biz zo'r tomosha ko'rsatamiz. Xo'sh, hamma shu yerdami? Demak, rollarni taqsimlaymiz. Birinchi chiqish Poko. Sen turnikda bo'lasan, Billi esa koptoklarni o'ynatadi, Kris esa narsalarni aylantiradi, Max esa olovli halqadan sakraydi. Juda ham zo'r bo'ladi. Ha, demak men turnikda bo'laman. Endi aylan. Xo'p. O'xshamadi. Endi meni navbatim. Ajoyib. Demak, koptoklarni ko'paytiramiz. Bo'ldi. Billi! Kechiringlar. Hech qisi yo'q. Shunchaki tayyorgarlik ko'rish kerak. Endi esa ishga kirishamiz. Xo'p bo'ladi. Bolalar, bilasizlarmi? Qurilish mashinalari tomoshada chiqishar ekan. Tomoshada? Bo'lishi mumkin emas. Qanday qilib tomosha ko'rsatishadi? Bilmasmidingiz? Joyining o'zi ularni taklif qilibdi, chunki ularning iqtidori bor. Yotgan bo'lishsa kerak.
Men charchadim. Davom ettiramiz, vaqtimiz kam. Lekin kech bo'lmasa, olgina tanaffus qilsak-chi? Mayli, dam oling, lekin yana ishga kirishamiz. Men ko'chaga borib kelaman. Xo'p bo'ladi. Joy juda ham qattiq qo'l. Har kuni tayyorgarlik. Ha, hech qanday quvnoqlik yo'q. Balki dam olarmiz, ha? Ha, baribir joyi yo'q. Ha. Tayo, mitti avtobus. Tomoshagacha sanoqli kunlar qoldi. Bolalar, bugun bizda asosiy tayyorgarlik bo'ladi. Bo'pti? Muammosiz. Demak, birinchi pokoning chiqishi. Yaxshi, ha? Olg'a. Voy, voy, voy. Dahshat. Endi esa olovli xalqa bilan. Xo'p. Nima bo'ldi? U yer issiq-ku. Nima? Qanday chiqish qilasan? Ha, qo'rqayapsan-ku. Nima? Sizlar ham yepla olmadingiz. Rostdan ham. Bas qiling. 2 kundan keyin tomosha. Shunchaki. Bu juda qiyin ekan. Siz kam tayyorlandingiz. Sen bizni qiynab qo'yyapsan. Ha, bu haqda ogohlantirmading ham. Nima? Lekin tomosha juda ham ajoyib bo'lish kerak. Sen bizga maroqli bo'ladi deganding. Ha, bunday boshqa ishlamayman. Ha. Ketdik bu yerdan. Ketdik. To'xtanglar. Bu nimasi? Faqat vaqt yo'qotdik. Ha. Salom. Siz sirkda chiqasizmi? Ko'rishgacha sabrim yetmayapti. Ko'plab tomosha ko'rsatsangiz kerak, axir kuchlisizlar-ku. Ha, shunaqaroq. Siz juda ham zo'rsiz. Ha. Ha, biz boramiz. Omad, omad sizlarga. Omad, omad. Nega ularga chiqmasligimiz haqida aytmadik? Ular shunchaki bizni chiqishimizni kutishyapti. Ha. Ularga juda qattiq qo'llik qildim. Ko'p narsa talab qildim. Sal muloyimroq bo'lish kerak edi. Endi tomoshani bekor qilishga to'g'ri keladi. Joy! Siz qaytib keldingizmi? Haligi kechir bizni. Biz chiqishni xohlaymiz. Biz harakat qilamiz. Nima? Bilasanmi? Biz yo'lda do'stlarimizni uchratdik. Biz ularni hayratlantirishni xohlaymiz. Nima? Demak, unda tayyorgarlikni boshlaymizmi? Ha. Xo'sh, endi esa men. Nihoyat, tomosha kuni ham keldi. Intiqlik bilan kutyapman-da. Sabrim yetmayapti. Ha, tezroq. Xonimlar va janoblar, sehrli sirk tomoshasiga xush kelibsiz. Ha, tomosha desa bo'ladi. Demak, sahnada og'ir yukli mashinalar. Qo'yil, zo'rligini. Ha.
Qo'yet! Abrakadabra! Bir, ikki, uch, to'rt! Og'ir yukli mashinalar tomoshasi! Qo'yet! Oparin, bolalar! Barakalla! Rahmat sizga. Sizlarsiz eplolmasdik. Nima haqda gapiryapsiz? Bilasizlarmi? Biz eplolmaymiz deb o'ylagandik. Lekin siz bizga ishondingiz va biz uddaladik. Tushunarli. Barakalla. Men bilan gastrol safarga borishni istamaysizmi? Nima? Yo'q. Qurilish mashinalari o'z iqtidorlarini yaxshi namoyish qilishdi, chunki ular o'z do'stlarini yaxshi ko'rishadi.